11-savolimizda aytilyapti, agar prujina 6 santimetrga siqish uchun 2 kilonewton kuch kerak bo'lsa, uni 6 santimetrga cho'zish uchun necha joule ish bajarish kerak? Xo'p, endi birinchi navbatda o'sha prujinani bikrligini topib olishimiz kerak. Biz mana bu va mana bundan foydalanamiz. Unga ko'ra, o'sha siquvchi kuch nimaga teng? Elastiklik kuchi. Elastiklik kuchi esa Kx ga teng. Demak, bu yerdan K ni topib olishimiz kerak. K teng F kuchining o'rniga 2 kilonewton degani 2000 degani albatta va mahrajda delta x. Endi buni 6 santimetrga siqilyapti ekan. Endi 6 santimetrni metrga o'tkazish uchun 100 ga bo'lishim kerak. 6 taqsim 100 deb olaman. Va bu teng, mana buni mahrajga o'tkazib yubordim-da, shunday qilib. Demak, buni suratga ko'paytirib yuborsam, 2 ga ko'paygan 3 ta 0 ni mana bu bilan 5 ta 0 bo'ladi. Demak, 10 + 5 taqsim 6. Mana shunchaga teng ekan bikrligi. Endi bikrligini topganimizdan keyin ishni topish muammo emas, to'g'rimi? A teng hop K ko'paygan x kvadrat taqsim 2 formuladan foydalansak bo'ldi. Mana bu K buni bunga teng, 2 ko'paygan 10 + 5 ga va mahrajda 6. X imiz esa endi bu prujinaning cho'zilishi yoki siqilishi. Endi bu yerda aytayaptiki, 6 santimetrga cho'zish uchun qanday ish bajarish kerak deyilyapti. Demak, endi 6 ni qo'yamiz shu yerga. Xo'p, demak, 6 ni qo'yadigan bo'lsak, 6. Albatta uni ham metrga o'tkazib olishimiz kerak. Metrga o'tkazgan vaqtimizda bu kvadrat boshadi, chunki mana buning kvadrati bor. Demak, 6 ning kvadrati 36, mahrajda 100 ning kvadrati. Hop, 100 ni o'zi 100 degani 10 + 2 degani kvadrat boshlasak 10 + 4 bo'lib qoladi va mahrajda 2. Hisoblaymiz. Mana bu bilan mana buni 2 ta 4 ta 0 ketsa bitta 0 qoladi. Bu bilan buni qisqartirib bordim. Hop, buni bunga bo'lsam, mana bu 36 dan 6 qoladi. Bu yerdan 10 qolganda 10 ni bunga ko'paytirsak 60 deyilgan javob kelib chiqadi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 12-savolimizda bikrligi 100 newton taqsim metr bo'lgan prujina cho'zilganda deyapti, 400 newton hop elastiklik kuchi hosil bo'ldi. Prujinaning deyapti cho'zishda bajarilgan ish qanday deyilmoqda? Hop, endi biz dastlab elastiklik kuchidan formulasidan foydalanib prujina qanchaga cho'zilgan uni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni K ko'paygan x dan x ni topib olishimiz kerak. X teng bo'ladi shunda F taqsim K ga. Hop, aytayaptiki, mana bu elastiklik kuchi 400 newton deyapti. Demak, 400. Bikrligi esa 100 deyapti. Buni bunga bo'lsak nima qoladi? 4 metrga bu nimagan ekan? Prujina cho'zilgan ekan. Demak, endi uning bajargan A ishi nimaga teng edi? Mana bunga teng. Mana bu K ko'paygan x kvadrat taqsim 2 ga. K ning o'rniga nechini qo'yamiz? Mana bu 100. Mana bikrligi 100 ni qo'yamiz, 100. Va x ning o'rniga mana bu 4 ni olib borib qo'yamiz. Uning kvadrati 16 taqsim 2. 16 ni 2 ga bo'lsa, bilasizlar 8 ga teng. Bunga ko'paytirsak, bu yerda 800 joule ish bajarilgan ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, 13-savolimizda quyidagi ifodalardan qaysi birida deformatsiyalangan prujinani potensial energiyasini ifodalaydi? Albatta, deformatsiyalangan prujina ishga teng, bu esa mana bu formula bilan ifodalanadi. Ya'ni K ko'paygan x kvadrat taqsim 2. X masofaga deformatsiyalangan bu yerda, demak bu yerda Y javobni tanlaymiz. Xo'p, 14-savolimizda bikrligi K bo'lgan deformatsiyalanmagan prujinaning uzunligi deyapti x ga o'zgargandagi potensial energiya qanday bo'ladi? Albatta, u holatda ham x ga o'zgaradigan bo'lsa, mana bu formula ifodalanadi. Bu esa mana ko'rib turibmiz, D javobda keltirilgan. Ya'ni x ga deformatsiyalangan bu yerda. Deformatsiyalanmay turgan holatdagi prujinani x ga yoki cho'zgan yoki kamay yoki siqqan. Ikkala hol ham bir xilda bo'ladi. Hop, 15-savolimizda bikrligi mana shunday bo'lgan prujinaga shuncha kuch ta'sir etmoqda. Prujinaning potensial energiyasini toping. Potensial energiyasini topish uchun mana shuncha kuch ta'sir etganda qancha masofaga deformatsiyalagan uni topishib olishimiz kerak. Uni topish uchun esa ana shu kuchni elastiklik kuchi, ya'ni Kx ga tenglaymiz. Bu yerga 200 newton qo'yamiz, 200 newton. K ning o'rniga mana 200 deb qo'yibdi, bikrligi 200 va ko'paygan x. Bu bilan buni qisqartirsak x teng nimaga? 1 metrga. Demak, 1 metrga deformatsiyalangan ekan.
Endi uning potensial energiyasi ko'rib turibsizlar, mana bu formula bilan ifodalanadi. Demak, Y potensial teng bo'ladi K ning o'rniga 200 x kvadrat, ya'ni 1 ning kvadrati va 1 ga teng va mahrajda 2. 100 ni 200 ni 2 ga bo'lsak 100 ga teng. 100 deyilgan javob bo'lib qolar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, 16-savolimizda deformatsiyasi 2 marta kamaygan elastiklik prujinaning potensial energiyasi qanday o'zgaradi? Ko'rib turibsizlar, potensial energiya, mana bu Y potensial energiya. Xo'p, uning x kvadratga to'g'ri kelyapti, ya'ni deformatsiyalashga kvadratiga to'g'ri keladi, to'g'ri proporsional ekan, ya'ni x kvadratga. Bu degani, mana bu 2 marta kamaysa, mahraji 2 tushsa, mana bu kvadratining hisobiga bu 4 marta kamayib ketadi, bilasizlar. Demak, bu yerda 4 marta kamayadi degan javobni tanlaymiz. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 17-savolimizda elastiklik jismning deformatsiyasi 4 marta kamaysa, demak, deformatsiya 2, deformatsiya 1 dan ko'ra 4 marta kamaysa deyapti, uning potensial energiyasi qanday o'zgaradi? Yana bir bor aytib o'taman, mana bu potensial energiya, Y potensial energiya ko'rib turibsizlar, x kvadratga to'g'ri proporsional. To'g'ri proporsional degan bilgini mana bunday qo'ysak va x kvadratga to'g'ri kelar ekan. Bu degani x'imiz misol 2 ga ortsa, mana bu 4 ga ortadi degani, chunki kvadrati bor bu yerda. Bu 4 ga kamaydi degani, bu nima degani? Kvadratga oshirib borsak, 16 marta kamaydi degani. 4 ning kvadrati 16 mi? Demak, mana bu 4 marta kamaysa, bu 16 marta kamayib ketadi. Ya'ni mana buni olib kelib qo'ysak, nima qoladi bu? Mana buni olib kelib qo'yganimizda x1 ning kvadrati taqsim 16 qoladi. Bu degani mana bu mahrajdan 16, demak mana bu 16 marta kamayadi degan javob bo'ladi. Bu esa C javobda keltirilgan. Xo'p, 18-savolimizda deformatsiyasi 3 marta ortganda degani, bu degani x2 3 ta x1 ga ortdi degani. Elastiklik deformatsiyalangan jismning potensial energiyasi necha marta ortadi deyilyapti. Ko'rib turibsizlar, Y potensial energiya K ko'paygan x kvadrat taqsim 2 ga teng. Bu degani mana bu 3 marta ortsa, kvadratining hisobiga mana bu nima bo'ladi? 9 marta ortib ketadi. Demak, 9 marta deyilgan javob A javobda keltirilgan. Xo'p, 19-savolimizda uzunligi 5 sm bo'lgan prujina 40 newton kuch ta'sirida 1 sm ga cho'zildi deyapti. Prujinaning potensial energiyasini toping. Bunda mana bunga e'tibor bermaysiz. Asosiy e'tiborni uning mana bu cho'zilgan, ya'ni deformatsiyalangan qismiga e'tibor berasiz. Bu degani, u necha potensial energiyaga deyapti? Uni topishimiz uchun ana shu prujinaning bikrligini topib olishimiz kerak. Uning uchun mana shu qo'yilgan kuchni uni elastiklik kuchiga tenglayman, ya'ni K ko'paygan x ga. Mana buning o'rniga 40 newton qo'yamiz va bu teng K ko'paygan x ga. X nima deyapti? 1 sm deyapti. Albatta 1 sm ni metrga o'tkazish uchun nima qilamiz? 100 ga bo'lishimiz kerak. Demak, 1 taqsim 100 bo'lib qoladi. Bu 100 bu yoqqa ko'payib K teng bo'lib qoladi 4000 deyilgan holatga kelib qoladi. Endi uning potensial energiyasi mana bu formula bilan ifodalanadi. Demak, Y potensial teng bo'ladi. Hop, ko'rib turibsizlar, K ko'paygan x kvadrat taqsim 2 ga. K'miz nechiga? Mana 400 chiqdi. 400 emas, 4000 chiqdi. Kechirasiz, mana bu 100 ni bunga ko'paytsak 4000. Demak, 4000 va ko'paygan x kvadrat, ya'ni mana bu 1 sm ning kvadrati. Bu degani 1 sm ni metrga o'tkazish uchun 100 ga bo'lamiz. 1 taqsim 100 degani 10 üstü 2 degani. Buni kvadratga oshirsak 1 taqsim 10 üstü 4 bo'lib qoladi va mahrajda 2. Endi qaranglar, mana bu 4 ta 0 dan mana bu 3 ta 0 ketsa, bu yerda bitta 0 qoladi. Demak, 4 suratda mana bitta 0 pastga 10 bo'lib tushadi. Shunda 20 bo'lib qoladi. Buni bunga bo'lsak, bu yerda 2 ga bo'lib boraylik, 2 taqsim 10 bo'lib qoladi. 10 ni 2 ni 10 ga bo'lsak, albatta 0.2 deyilgan javob kelib chiqadi. Bu esa ko'rib turibmiz, Y javobda keltirilgan. 20-savolimizda 2600 newton kuch ta'sirida 30 mm ga siqilgan prujinaning potensial energiyasi necha joulga teng deyapti. Bu degani, mana shu ta'sir etayotgan kuchdan elastiklik kuchiga tenglasak, ya'ni Kx ga. Bu yerdan uning bikrligini topib olishimiz kerak prujinadan, ya'ni K ni. K teng nimaga? F taqsim x ga. Demak, qo'yilgan kuch 2600, uning masofasi 30 mm ekan. Millimetrni metrga o'tkazish uchun 1000 ga bo'lishimiz kerak, 30 taqsim 1000 bo'lib qoladi. Xo'p, mana buni bitta nollar qisqarsa 3 taqsim 100 bo'lib qoladi. Mana shuncha metrga teng ekan. Mana shuni olib kelib qo'yaman x ning o'rniga. 3 taqsim
100. Hop, albatta mana bilasiz suratga chiqib ketadi, ko'payib ketadi. 2600 ta o'rniga mana buni ikkita 0 desam, mahrajda ikkita 0 qo'shilsa 10 usti 4 ta 0 bo'lib qoladi, mahrajda 3. Shunga teng bo'lib qoldi uning bikrligi. Endi uning potensial energiyasini mana formula orqali topiladi. Demak, Y potensial K ko'paygan x kvadrat taqsim 2 ga teng. K'miz ko'rib turibsizlarki, mana bunga teng bo'ldi. Demak, 26 10 usti 4 taqsim 3 va ko'paygan x kvadrat, ya'ni mana bu x ga teng bu narsa. Ya'ni mana buni men kvadratga oshirsam nima bo'ladi? 3 ning kvadrati 9 va mana bu 100 degani 100 ko'paygan 100 bo'lib qoladi. Ya'ni ikkita 0 qo'shib qoladi orqasida. Bu degani 4 ta 0 taqsim mana bu yerda x ham bor mahrajda. Mana 4 ta 0 bilan mana bu 4 ta 0 ni qisqartirib yuborsam, mana bu 9 ni 3 ga bo'lib yuborsam, bu yerda 3 bo'lib qoladi. 26 ni mana bu 2 ga bo'lib yuborsam 13 bo'lib qoladi. Bu degani 13 ko'paygan 3 degani. Buni ko'paytirsam 39 ga teng. 39 deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan. 21-savolimizda massasi 2 kg bo'lgan yuk ta'sirida 2 cm ga cho'zilgan prujinaning potensial energiyasini toping deyilyapti. Qaranglar, mana shu yerga mahkamlangan prujina bo'lgan ekan, o'zi mana shu holatda turgan ekanda, bunga yuk osganimizdan keyin biroz cho'zilib, mana bu yerda holatga o'tib qoldi. Ya'ni mana shu masofa 2 cm ga teng ekan mana bu yer. Mana bu yuk esa 2 kg ga teng. Bu nima cho'zgan? Buni albatta og'irlik kuchi, mg og'irlik kuchi cho'zgan bu prujinani. Hop, og'irlik kuchi nimaga teng? Massasi 2 kg, erkin tushish tezlanishi 10 ga teng, demak 20 newton bilan pastga tortgan. Bu degani elastiklik kuchini ana shu og'irlik kuchiga tenglaymiz degani, ya'ni mg ga. Va bu teng bo'ladi k ko'paygan x ga, ya'ni mana bu cho'zilgan masofaga. Bu yerdan k ni topib olamiz va undan keyingina potensial energiyani topish mumkin bo'ladi. Hop, demak k ni topish uchun og'irlik kuchini mana bu masofaga bo'lamiz. Og'irlik kuchi ne chiqdi? 20 chiqdi. Taqsim x. Mana bu 2 cm degani 102 taqsim 100 degan qo'ysam mahrajga metr bo'lib qoladi. Demak 2 taqsim 100 deyman. Chunki metrga o'tkazib olishim kerak. Buni bunga bo'lsam 10 ga teng. Mahraj tepa ko'payib ketsa 1000 ga teng bo'lib qoladi. Bikrligi 1000 ekan. Endi bikrligi kelib chiqdi. Endi mana bu formuladan uning potensial energiyasini topamiz. Hop, k ning o'rniga qo'yamiz 1000 ni va x kvadratning o'rniga mana buning kvadrati. Bu degani 4 taqsim, hop, mana buning kvadrati 10 usti 4 bo'lib qoladi. Va mahrajda 2. Hop, mana bu 3 ta 0 bilan mana bu ketsa, bu yerda bitta 0 qoladi. Buni bunga bo'lsam, bu yerda 2 qoladi. Mana shu 2 ni mana bu yerda qolgan 10 ga bo'lsam, 0.2 bo'lib qoladi. Demak, 0.2 deyilgan javob esa mana Y javobda keltirilgan. 22-savolimizda 0.5 kg massali yuk osilganda deyapti 10 cm uzunlikdagi prujina 2 cm ga cho'zildi. Prujinaning potensial energiyasini toping deyilyapti. Mana bunga hech qachon e'tibor bermanglar. Bu prujina uzunligi bizga kerak emas. Uning cho'zilgani va unga qancha yuk osilgani kerak. Yuk osildimi, demak u og'irlik kuchining ta'sirida cho'zilgan. Demak, og'irlik kuchini men mg ni nima deyman? Potensial mana bu mg ni elastiklik kuchiga tenglayman, ya'ni k ko'paygan x ga. Shu yerdan k ni topib olaman birinchi navbatda. K teng mg taqsim x ga. Hop, endi o'rniga qo'yamiz. Massamiz 0.5 kg. Erkin tushish tezlanishimiz 10 ga teng va mahrajda x imiz 2 cm ga cho'zilib deb bersangiz. Bu 2 cm ni metrga o'tsak nima qoladi? 100 ga bo'lishim kerak. 2 taqsim 100 deb olaman. Va tenglik, buni bunga ko'paytirsam 5 ga teng va mana bu suratga chiqib ketadi, 500 bo'lib ketadi. 500 taqsim 2. Demak 500 ni 2 ga bo'lsa 250 ga teng. Demak 250 teng ekan uning bikrligi. Endi biz mana bu formuladan potensial energiyasini topamiz. Hop, k ning o'rniga mana buni qo'yamiz, 250 ni. X kvadratning o'rniga mana bu 2 taqsim 100 bor-ku, shuni kvadratini qo'yamiz. Shunda 4 taqsim, hop, 0 0 0 yana bitta 0 bo'lib qoladi va mahrajda 2. Mana bu 4 ni mana bu 2 ga bo'lsak, bu yerda 2 paydo bo'lib qoladi. Mana buni bitta 0 bilan bu ketdi. 25 ni mana bu 2 ko'paytsak 50 taqsim mana bu yerda 1000 bo'lib qolyapti. Mana shunga teng. Hop, endi uni mana bu 0 bilan buni qisqartirib bordim. Shunda 5 taqsim 100 bo'lib qolyapti.
5 ni 100 ga bo'lsak 0,05 ga teng. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, 23-savolimizda yuk osilgan prujinaning cho'zilishi 2,5 cm deyapti. Potensial energiyasi 0,5 joule bo'lsa, osilgan yukning massasi qanday deyilmoqda? Xo'p, endi qaranglar, mana shu prujinaga og'irlik kuchining ta'sirida cho'zilgan. To'g'rimi? Xo'p, endi og'irlik kuchi o'zi mg ga teng. Endi u cho'zilgan paytda u yerdagi o'sha og'irlik kuchi elastiklik kuchiga tenglashib qolgan. Elastiklik kuchi esa k x ga teng. Mana shu yerdan biz mana bu k x lardan foydalanamiz, ya'ni k ni topib olamiz birinchi navbatda. K ni topish uchun esa nima qilamiz? K teng mana bu mahrajga o'tib ketsa mg taqsim x ga teng bo'lib qoladi. Endi bizda potensial energiya formulasiga ko'ra u mana bunday ko'rinishda. Mana shu k ning o'rniga mana buni olib borib qo'yamiz. Shunda potensial energiya teng bo'lib qoladi mg taqsim x ga va ko'paygan x kvadrat taqsim 2. Xo'p, mana bu x bilan bittasi ketdi. Shunda nima qolyapti? mg x taqsim 2 ga teng bo'lib qolyapti. Biz shu yerdan massani topishimiz kerak. Massani topish esa bunga mahrajiga mg x ni topishni o'tkazishimiz kerak. Shunda m teng 2 potensial taqsim g x ga teng va tenglik 2 ko'paygan potensial energiya mana 0,5 joule ga teng ekan. 0,5 qo'yaman o'rniga. Va mahrajda g ning o'rniga 10 qo'yaman. Va x ning o'rniga 2,5 cm deyapti. Ana shuni qo'yaman. 2,5 cm degani metrga o'tkazsak 2,5 taqsim 100 degani. Xo'p, mana bitta nol bilan bu ketdi. Mana bu 10 suratga chiqib ketsa, mana bunga ko'paysa 5 bo'lib qoladi. Demak, 2 ko'paygan 5 taqsim 2,5. Xo'p, mana 5 ni 2,5 ga bo'lsam 2 ga teng. U 2 ni mana bunga ko'paysam 4 ga teng. Demak, 4 kilogramm bo'lgan ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 24-savolimizda bikrliklari mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan deyapti. Ikkita prujina ketma-ket ulangan deyapti. Agar deformatsiya natijasida birinchi prujina 2 cm ga cho'zilgan bo'lsa, prujinalar potensial energiyalarning nisbati qanday deyilmoqda? Qaranglar. Mana shu prujinaning birinchisi bo'lsin. Xo'p, ulandi bu ikkinchi prujinaga. Va mana shu yerdan F kuch qo'yilgan edi. Bu ikkalasiga ham ta'sir etadi albatta, to'g'rimi? Shu paytda mana bu prujina x1 ga cho'zilibdi birinchisi, ya'ni 2 cm ga. Endi albatta mana bu ham x2 ga cho'zilgan o'sha vaqtda. Buni bilmaymiz. Buni topish uchun nima qilamiz? Mana bu ta'sir etayotgan kuch mana buning elastiklik kuchiga ham, birinchisiniki ham mana buning F elastiklik kuchiga ham teng bo'lib qolgan mana bu kuch. Bu degani mana bu elastiklik kuchi bunga teng degani. Demak, ikkala elastiklik kuchlarni tenglasam bir-biriga nima bo'ladi? Mana buniki x1 ko'paygan k1 teng bo'lib qoladi x2 ko'paygan k2 ga. Demak, o'rniga olib kelib qo'ysak, x2 ni topish imkoniyati paydo bo'ladi bizda. Demak, mana buning o'rniga mana x1 ning o'rniga 2,5 cm qo'yaman. Bunisi ham santimetrda chiqadi. Endi santimetr qo'ysam, demak 2 qo'yaman, ko'paygan. Mana buning o'rniga 0,5 qo'yaveraman. Klar newton ikkovsida ham bo'lganligi uchun klarligini qo'yib o'tirmayman. 0,5 deb yozib ketaveraman. Va bu teng mana bu x2 ko'paygan 1 ga. Bu degani x2 nimaga teng? Mana 1 yo'qolib ketadi. Buni bunga ko'paysak 1 ga teng. 1 cm ga cho'zilgan ekan ikkinchisi. Demak, 1 cm ga cho'zilgan bo'lsa, ularning mana bu potensial energiyalarning nisbati quyidagicha bo'ladi. Potensial 1 taqsim potensial 2 teng bo'lib qoladi. Mahrajda ikkilar ikkisi ham qisqarib ketadi. K1 ko'paygan x1 ning kvadrati taqsim K2 ko'paygan x2 ning kvadrati bo'lib qoladi. O'rniga qo'yamiz. Mana shunday santimetrligicha qo'yaveramiz, chunki nisbat olyapmiz. Qisqarib ketadi santimetrlari. Demak, K1 ning o'rniga 0,5 yozaman. x1 ning o'rniga necha? 2 cm. Va mahrajda buni o'rniga 1 cho'zilishi ham 1 ga teng. 1. Va mana buning kvadrati ham bor edi, bilasiz, x kvadratlarni. Demak, 0,5 ko'paygan 2 ning kvadrati 4 ga teng. Mahrajda buning kvadrati va 1 ga teng, bunga ko'paytirsa ham 1 ga teng.
Bu degani W1 taqsim W2 teng bo'lib qoladi. Buni bunga ko'paytirsak 2 ga teng ekan. Demak, W1 ning W2 ga nisbati 2 ga teng ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan.